Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mijozlarimizga qulaylik bo'lishi uchun AkoPrint vitrinalarimizni ham tayyor qilib qo'ydik. Shu kelib bemalol o'zingizga yoqqan gullarni tanlab olishingiz mumkin. Tayyor qilib qo'yganmiz. Bizda o'sha tayyor detallar ham bor. AkoPrint qilib qo'yilgan shu mayda detallar bilan birga şu deflektör tuşadigan, mesh deflektör tuşadigan qilib ham yasab qo'yilgan bu. Respirator derga tuşadigan deb deflektör qilib yasalgan. Mana bu yerda yana boshqa variantlari ham bor. Bemalol kelib, tanlab ko'rib, ma'qul kelganini olishingiz. Yo o'zingizda bu taklif bo'lsa, boshqa rysunkada ularni ham qilib beramiz tayyorlab. Shu tayyor mahsulotlar. Kelar hamkamiz ham mesh deflektor tushadigan qilib yasalgan, bittasi dumaloq soat, bittasi to'rt burchak soat qilib yasalgan, biz yerdan tushadigan qilib yasab qo'yilgan bular. Sparklarimizniki ham bor. Yusha sparklarimizga tepasiga deflektor, mesh soat, abonentlar bilan va magnitofonlarni bezda zo'r qilib tushadigan qilib ham yasab beramiz. Bu 725 magnitofonni to'g'rilab yasab qo'yilgan sparklar hamkamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, kelsanglar kelishtirib chiroyli qilib qo'yib beramiz, xudo xohlasa.